Erkakni qonida chatoq. G'ayratbek, rahmat. Rohat ko'rinaman. Voh, voy, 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 belni qarang, quchoqlasangiz, quchoqlasangiz, quchog'ingiz to'ladi. Voy, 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 voy. Voy, voy. Ana mayda bitta ukamiz yozyapti. Qilish kerakmi yo havas qilish kerakmi deydi. A endi iloji yo'q, havas qilamiz xolosda. Nimadir deganda. Ha. Qancha soatingiz deyapti. Soat unaqa soat yo'q nimani. Ha, emchak ham zo'r, juda zo'r ekan. Yoqdi menga ham emchak, ko'kraklari. Chiroyli qilib ayting, ko'krak deb, emchak demasdan, ha? Jumaboy Mirziyoyev. G'ayratbek, bobo gazini bosmay o'zini bosing. Buzoqda ekan, bo'lmasa qayerda bo'lsa ham O'zbekistonda bo'lganda oqtarib borardim. Evet. Karapınar Assalomu alaykum. Bu insan ne diyor ya? Öyle götüm oynatayım diyor ki.